nimaga hek balig'ining boshini kesib tashlab sotishadi? Gap shundaki, hek nomli baliqning boshi odatda butun uzunligining 3dan 1 qismini tashkil qiladi va shuning uchun uning vaznining muhim qismini egallaydi. Baliq sanoati uchun katta boshli yuklarni tashish foydasiz bo'ladi. Shuning uchun qo'lga tushgan hekning boshi to'g'ridan-to'g'ri baliq ovi kemalarining o'zida kesiladi.